Salam dostlar. Kabira Akademiya kanaliga xush kelibsiz. Matching nima savol turiga doir topshiriqlarni o'rganishda davom etamiz. Bugungi matnning nomi The Origins of Laughter, ya'ni kulgining kelib chiqishi deb nomlanadi. Dastlab fikrlar bilan tanishib olamiz va undagi kalit so'zlarni belgilaymiz. Babies and some animals produce laughter which sounds similar. Chaqaloqlar va ayrim hayvonlar shunday kuladiki, ularni ovozi bir-biriga o'xshaydi. Primates are not the only animals who produce laughter. Primatlar, ya'ni maymunlar yagona hayvon emas. Qanaqa yagona hayvon emas? Kuladigan yagona hayvon emas deyilyapti. Ya'ni bu yerda maymunlardan tashqari boshqa hayvonlar ham kulish qobiliyatiga ega deyilmoqchi. Laughter can be used to show that we feel safe and secure with others. Kulgu biz boshqalar bilan o'zimizni xavfsiz his qilishimizni ko'rsatish uchun foydalanishi mumkin. Most human laughter is not a response to a humorous situation. İnsonni ko'plab kulgusi kulgili bo'lgan vaziyatga nisbatan javob emas. Animal laughter evolved before human laughter. Hayvonlarning kulgusi insonlarning kulgusidan oldin paydo bo'lgan. Laughter is a social activity. Kulgu bu ijtimoiy hodisa. Demak, kalit so'zlarni belgilab oldik. Mana shu insonlarni matndan topgan holda aynan ular qaysi fikrni aytganligini topib olamiz. Demak, mana bu yerda Robert Provin ismi kelmoqda. Demak, mana shu yerdan boshlab o'qiymiz. There is no doubt that laughing typically involves groups of people. Shunga shubha yo'qki, odatda kulish insonlar guruhini o'z ichiga oladi. Laughter evolved as a signal to others. It almost disappears when we are alone. Kulgu boshqalarga signal sifatida paydo bo'lgan. Biz yolg'iz bo'lganimizda u deyarli yo'q bo'ladi deyilmoqda. Ya'ni bu yerda umumiy ma'no shuki, qachonki insonlar bilan birga bo'lganimizda biz kulamiz, o'zimiz yolg'iz bo'lganimizda deyarli kulmaymiz deyilmoqda. Demak, bu yerda chaqaloqlar va ayrim hayvonlarning ovozi bir-biriga o'xshash haqida aytilmayapti. Maymunlar emas, faqatgina kuladigan hayvon faqatgina maymunlar emas deyilmadi. Kulgu o'zimizni erkin va xavfsiz his qilayotganimizni ko'rsatish vositasi ekanligi aytilmadi. Odamlarni ko'plab kulgusi yumoristik, kulguli vaziyatga javob emasligi aytilmadi. Hayvonlarning kulgusi insonlarning kulgusidan oldin paydo bo'lganligi aytilmadi. 6-fikrda kulgu bu ijtimoiy hodisa deyilyapti. Bilamizki, ijtimoiy so'zi insonlarga aloqador, insonlar guruhiga aloqador ma'nosini bildiradi. Bu yerda ham biz o'zimiz yolg'iz bo'lganimizda kulmaymiz. Qachonki oldimizda insonlar bo'lsa, keyin kulamiz degan ma'noda fikr berilyapti. Demak, 6-savolga to'g'ri javob A javobi bo'ladi. Chunki social so'ziga group of people to'g'ri keladi. Demak, uni fikrini davom ettiramiz. Provin found that most laughter comes as a polite reaction to everyday remarks such as see you later rather than anything particularly funny. Bu inson topdi, ya'ni aniqlabdiki, ko'plab kulgu, ya'ni kulgularning katta qismi kundalik so'zlarga xushmuomala tarzda javob berish uchun ishlatiladi. Masalan, see you later, ko'rishguncha so'ziga javoban biz shunchaki tabassum qilib qo'yishimiz mumkin. Bu hodisa, ya'ni kulish aynan bir kulgili hodisaga emas, balki kundalik hayotdagi ba'zi bir so'zlarga xushmuomala tarzda javob berish uchun qo'llaniladi deyilyapti. Demak, bu yerda
Ko'rinish savolda ham insonlarning kulgusi aynan kulguli bir vaziyatga emas, kulguli bir vaziyatga javob emas deyilyapti. 4-chi savolga to'g'ri javob A javob bo'ladi. Demak, mana bu yerda Elke Zimmermanning fikri berilyapti. Mana shu yerdan boshlab diqqat bilan o'qiymiz. Who compared the sounds made by babies and chimpanzees in response to tickling during the first year of their life using sound spectrographs to reveal the pitch and intensity of vocalizations? She discovered that chimp and human baby laughter follow broadly the same pattern. Demak, bu inson laboratoriyada chaqaloqlarni va shimpanzeni dastlabki yashash davridagi ovozni solishtirgan va unga ko'ra shu narsa ma'lum bo'lganki, shimpanzelar va inson bolasini kulgusi deyarli bir xil shaklga ega, ya'ni deyarli bir xil deb aytilyapti. Demak, mana bu birinchi fikrda chaqaloqlar va ba'zi bir hayvonlar bir-biriga o'xshash bo'lgan tarzda kuladi deb aytilyapti. Demak, birinchi savolga to'g'ri javob B javob bo'ladi, chunki aynan mana shu Zimmerman ismli inson shimpanzelarni va chaqaloqlarni ovozini laboratoriyada solishtirib ko'rgan va ularni ovozi deyarli bir xil pattern deb so'zi aytib o'tildi, ya'ni bir xil deyarli bir xil degan ma'noda kelyapti. Demak, birinchi savolga to'g'ri javob B javobi bo'ladi. Zimmerman believes the closeness of baby laughter to chimp laughter supports the idea that laughter was around long before humans arrived on the scene. Demak, bu inson ishonadiki, chaqaloqlarni kulgusi bilan shimpanzelarni kulgusini bir-biriga o'xshashligi shu g'oyani qo'llab-quvvatlaydiki, ya'ni kulgu insonlar paydo bo'lishidan anchagina oldin paydo bo'lgan deyilyapti. Ya'ni bu yerdagi ma'no shuki, insonlardan oldin hayvonlar dastlab kulishni boshlagan, ya'ni insonlar bu yerda sahnaga kelishi deyilganda, ya'ni paydo bo'lishidan oldin hayvonlar kulishni boshlagan deyilmoqda. Demak, Zimmermanning fikrini qidiramiz. Mana bu yerda aytilyapti, hayvonlarni kulgusi insonlarni kulgusidan oldin paydo bo'lgan, shakllangan deyilyapti. Aynan Zimmerman ham shu fikrni ta'kidlab o'tdi. Demak, 5-chi savolga to'g'ri javob B javob bo'ladi. Mana bu yerda ham mana shu insonning fikri kelyapti, ya'ni humans and chimps share a common ancestor that lived perhaps 8 million years ago, but animals might have been laughing long before that. Ya'ni insonlar paydo bo'lishdan anchagina oldin hayvonlar kulayotgan bo'lishi kerak deya aynan fikrini davom ettiryapti. Demak, mana bu yerda Jack Panksepp ismi kelmoqda. Uni fikrini ham o'qiymiz. So far, the most compelling evidence for laughter beyond primates comes from research done by Jack Panksepp into the ultrasonic chirps produced by rats during play and in response to tickling. Demak, mana bu yerda asosiy fikr bildirilyapti. Primatlardan, ya'ni maymunlardan tashqari boshqa hayvonlar ham kulishiga dalil aynan mana shu Jack Panksepp tomonidan juda ham ishonarli bo'lgan dalillar topilgan deb aytilyapti. Va mana bu yerda ham kulgu qanchalik hayvonlar orasida keng tarqalganligi aytilyapti. Bundan tushunsak bo'ladiki, aynan mana shu inson faqat primatlar emas, maymunlar emas, boshqa hayvonlar orasida ham kulgu keng tarqalgan hodisa ekanligini aytib o'tgan va bunga misol tarzida mana bu yerda kalamushlar ham misol sifatida bildirilyapti. Demak, bu insonning ismi
Jack Panksepp edi. Primatlar kuladigan yagona hayvonlar emas deyilyapti. Demak, aynan mana shu narsaga dalilni Panksepp ismli inson topgan ekan. Ikkinchi savolga to'g'ri javob C javob bo'ladi. Mana bu yerda Tom Flemson ismi kelmoqda. By engaging in a bout of ticking, we put ourselves at the mercy of another individual, and laughing is what makes it a reliable signal of trust. According to Tom Flemson, even in rats, laughter, tickle, play, and trust are linked. Rats chirp a lot when they play. These chirps can be aroused by tickling and they get bonded to us as a result, which totally seems like a show of trust. Demak, bu yerda aytib o'tilyapti, kulgu biz insonlarga ishonishimizni bir ishonarli belgisi bo'lishi mumkin deb aytilyapti. Hattoki kalamushlar ham kalamushlar o'rtasida ham kulgu, qitiqlash, o'yin va ishonch bir-biriga bog'liq deb aytilyapti. Hattoki kalamushlar ham mana shu kulish natijasida bir-biriga bog'lanadi, ya'ni rishtalar paydo bo'ladi va ular mana shu narsa kulish orqali ishonchini ko'rsata oladi deb aytilyapti. Demak, mana bu yerda kulgu biz o'zimizni xavfsiz his qilayotganligimizni bildirish uchun ishlatiladi deyilyapti. Haqiqatan ham o'zimizni xavfsiz his qilayotganligimizni bitta insonni oldida unga ishonayotganligimizni ko'rsatish uchun kulgudan foydalanishimiz, hattoki bu narsa hayvonlar orasida ham tarqalganiga aytib o'tildi. U insonning ismi Tom Flemson ekan. Demak, 3-chi savolga to'g'ri javob D javob bo'ladi. Adashmasam, barcha savollarga javob topib oldik. Aha, demak, barcha savollarga javob topib olibmiz. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Xayr, sog' bo'ling.